Salom do'stlar, aka-ukalar, opa-singillar. Yana efirda men, aziz do'stlarim, aka-ukalarim, opa-singillarim. Hozirgi kunda onlayn tarzda o'ynalayotgan qimorlar O'zbekiston davlatimizda juda rivojlanib bormoqda. Do'stlarim, aynan bu onlayn tarzda o'ynalayotgan qimorlar tufayli ko'pchilik o'z mollaridan, hatto o'z jonlaridan kechayotganlar ham bo'ldi. Hatto o'z jonlariga qasd qilganlar ham bo'ldi. Agar avvalgi videoroliklarimizni kuzatib borgan bo'lsangiz, albatta siz xabardorsiz. Agar ko'rmagan bo'lsangiz, o'tib ko'rishingizni tavsiya qilgan bo'lardim. Aynan onlayn tarzda o'ynalgan qimor tufayli o'z joniga qasd qilganlar bo'ldi. Do'stlarim, bugungi videoroliklarimiz ham aynan onlayn tarzda o'ynalayotgan qimorlar va mashinaliklar haqida bo'ladi, do'stlarim. Hozirgi kunda poytaxtimizdagi Yakkasaroy tumanidagi xonadonlarning birida aynan onlayn tarzda qimor o'ynatayotgan ayrim insonlar qo'lga tushdi. Do'stlarim, e'tibor qarating. 12 ta chet davlat fuqarosi, 18 ta O'zbekiston fuqarosi qo'lga tushdi. Bular chet davlat fuqarosi bilan O'zbekiston fuqarolari til biriktirgan holda, do'stlarim, O'zbekiston yoshlarini qanday qilib, qanday aldovlar bilan pullarni olishlarini maqsad qilganlar qo'lga tushdi va jinoyat javobgarlikka tortildi. Do'stlarim, sizlarni ogohlantirishga chaqiraman. Bunday onlayn tarzda o'ynalayotgan qimorlarga ishonmang, do'stlarim. Albatta, siz yoki pulingizdan, yoki molingizdan, yoki joningizdan oxiri ayiradi, do'stlar. Do'stlar, ogoh bo'ling. Keling, undan ko'ra videoroliklarimizni sizlar bilan birga tomosha qilsak. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar bilan hamkorlikda Yakkasaroy tumanida tezkor tadbir o'tkazildi. Olingan tezkor ma'lumot asosida tumanda joylashgan xonadonlarning biri xolislar bilan ko'zdan kechirilganda chet el fuqarolari boshchiligida uy ijaraga olingan va u yerda tavakkalchilikka asoslangan onlayn qimor o'yinlari o'tkazib kelinayotganligi aniqlangan. Internet tarmog'i orqali o'ynaladigan bu kabi tavakkalchilikka asoslangan qimor o'yinlarini tashkil etish O'zbekiston Respublikasida qat'iyan qonun bilan taqiqlangan. Tezkor tadbir davomida ashyoviy dalil sifatida 37 dona noutbuklar va Wi-Fi routerlar, 1400 AQSh dollar, 14 ta sim karta, 7 ta telefon, 12 ta bank plastik karta ashyoviy dalil sifatida rasmiylashtirilib olingan. Tergov jarayonida aniqlanishicha, 3 oy davomida qimorxonada 900 ming AQSh dollar aylantirilgan. Gumonlanuvchi sifatida 12 nafar chet el fuqarosi va 18 nafar O'zbekiston Respublikasi fuqarolari qo'lga olingan. O'zbekiston hududida taqlangan xabarim bor, lekin bular o'zimizning saytimiz, faqatgina bu yerda ishlam shu ish olib boriladi deganligi uchun kelgan. Yoshlik qildik, xato qildik. O'ylab ko'rmadingiz. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, ayblanuvchilarga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilgan. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 278-moddasiga ko'ra qimor va tavakkalchilikka asoslangan boshqa o'yinlarni qonunga xilof ravishda tashkil etish yoki o'tkazish, shu jumladan ana shunday o'yinlar uchun qimorxonalar tashkil etish yoki ularni saqlash sud hukmiga ko'ra 7 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi va boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlar tomonidan olib borilgan mazkur tezkor tadbir natijasida qanchadan qancha fuqarolarning boshi berk ko'chaga kirib, hayotlari barbod bo'lishi oldi olindi. Do'stlar, ogoh bo'ling. Halol pullaringizni harom qilmanglar, do'stlarim, aka-ukalarim. Albatta, videoni boshqalar ham ko'rishliklari uchun like bosib, mehnatimizni qo'llab-quvvatlab ketasiz degan umiddaman. Sog' va salomat bo'ling. Keyingi videolarimizni ko'rishguncha sog' bo'ling.